G'azoning janubiy uchi va bu Misr bilan qattiq qo'riqlanuvchi chegara devori. Falastinlik qochqinlarning bundan u yog'iga boradigan yerlari yo'q. Leyla Abu Mustafa bu yerga ikki qizi bilan qochib kelgan. G'azo janubiga qochishga majbur qilingan 1,5 millionga yaqin falastinlik abgor sharoitlarda jon saqlashmoqda. Endi Isroil bu hududga ham hujum qilishini aytdi. Va ushbu yer yuzidagi eng xatarli joydan oddiy odamlarga xavfsiz boshpana topib berishini iddao qiladi. Biz har kuni qochib yuribmiz, deydi Leyla. Qizlarimni ko'tarolmayman. Boshqa yurolmaymiz, deydi u. Butkul o'zga bir dunyo tuyulgan Isroilda esa bosh vazir ittifoqchilari uning to'liq g'alaba da'vosini qo'llab-quvvatlamoqda. Tarix bizga baho beradi. Agar biz Hamasni yo'q qilmasak, agar terrorchi tashkilot bo'lgan Hamas Isroilning yon biqinidagi mintaqani, u shimol bo'ladimi yo janubmi, nazorat qilishda davom etsa, biz xalqimiz oldidagi ma'naviy majburiyatimizni bajarmagan bo'lamiz. Baytul Muqaddasdagi Isroil parlamentida urush tangligini ko'rish mumkin. Isroilga qarshi qatlom ishini qo'llab-quvvatlagan millat vakili vatanga xiyonatda ayblanib, mamlakatdan chiqarib yuborilishi mumkin. Defending oneself doesn't give one the right to kill other people. O'zini himoya qilish boshqa odamlarni, ayniqsa begunoh insonlarni o'ldirish haqqini bermaydi. Bu aniq ravshan. Hamma o'zim va mening safdoshlarim, biz albatta Hamas amalga oshirgan dahshatli qirg'inga mutlaqo qarshimiz. Lekin biz boshidanoq yechim qasos emasligi, yechim urush emasligini aytdik. Is not retaliation, is not revenge, and it's not war. Yechim nima? Faqat siyosiy yechim. G'azo shimolida vaziyat og'ir. Na qonun va na tartib amalda. Oziq-ovqat karvonlariga hujum qilingan. Janubda vaziyat bundan ham battar. Talonchilar butun yordam amaliyotini falajlab qo'yish bilan tahdid qilishmoqda. Oxirgi haftalar bu ortayotganiga guvoh bo'ldik. Menimcha vaziyat tanglashib, odamlarning chorasiz bo'lib borayotgani sari payt bo'lishi bilan yordam karvonlariga, endi esa haydovchilarga qilingan hujumlarni ko'ryapmiz. Biz uchun ishlash imkonsiz aslida. Biz Isroilning Hamas oziq-ovqatlarini o'g'irlamoqda degan da'volarini tekshirish uchun alg'ov-dalg'ov to'stupalon G'azo shahriga, chodir shaharchalariga kira olmaymiz. Birlashgan Millatlar Tashkilotining aytishicha, ular asosan qurolsiz, uniformsiz yosh yigitlar. Jo Bayden Isroilga yana bir bor, agar tinch aholi xavfsizligini ta'minlamasa, Rafahga hujum qilmaslik kerakligini aytdi. Ammo bitta savol. Isroil bunga quloq osyaptimi?